Nima qilding kuni bilan? O'ynab o'tirdim. Bilasizmi, biza qachon dam olamiz? Misol, ayollar nomida aytganda, shu, masalan, pul bersangiz, ko'chaga chiqib, bitta мороженое yeb kelib, to uygacha kelguncha dam oladi ayol kishi. Ishoning, uyda o'tirib dam olmaydi. Uyda ming ishlaydigan ayol ham uyda ishini qiladi, xayoli bo'ladi. Masalan, agar bizaku mayli chalg'iymiz, lekin uyda o'tirgan ayollarni, uzr, ana qarab o'tirsang, boshqacha o'ylamanglar, o'zbekdek kelinda emas, kir yuvadi, idish tovoq, masalan, qiladi, bolaga qaraydi, bog'chadan olib keladi, darsini qiladi, erini kutib olish kerak, nima ovqat, qayda nima ovqat, qaynonani fe'liga qaraydi, unga qaraydi, qarindosh urug'iga tog'orasi. Misol, keladi er: "Nima qilding kuni bilan?" O'ynab o'tirdi ayol, a muzga qo'yib o'ynab o'tirdi kechgacha, to'g'rimi? Man pul topib kelyapman, u nima qilyapti? Aslida hamma mana shu ishlagan pulini ko'chadagilarga qilsa, million million pul to'lashing kerak aslida ayolgada. Kelib undan ko'ra: "Yaxshimisan, onasi, charchamadingmi? E, baraka topgin, yaxshiyamsan, borsang, uyingni chiroyli qilib o'tiribsan", deb bo'ldi.